Davom etamiz. Keyingi yillarda Namangan viloyatida ham kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni rivojlantirish, yangi ish o'rinlarini yaratish borasida istiqbolli loyihalar amalga oshirilmoqda. Xususan, Pop tumanida foydalanishga topshirilgan yangi korxona mahsulotlarining aksar qismi eksportga mo'ljallanmoqda. Ishlab chiqarish korxonalarini modernizatsiya qilish, texnik va texnologik jihatdan qayta jihozlash, import o'rnini bosuvchi eksportbop mahsulotlar tayyorlash hisobiga viloyatimizning iqtisodiy salohiyati yildan yilga o'sib bormoqda. Pop tumanining Anhor mahallasida joylashgan mas'uliyati cheklangan jamiyatining foydalanilmay turgan binosining bir qismi Chodak Equatorial Tex mas'uliyati cheklangan jamiyatiga 8 million AQSh dollari miqdorida investitsiya kiritish va 700 ta yangi ish o'rni yaratish sharti bilan nol xarid qiymatda berilgan edi. Qisqa vaqt ichida bu yerda keng ko'lamda qurilish, ta'mirlash ishlari amalga oshirilib, zamonaviy ko'rinishga keltirildi. Yaponiya, Turkiya, Italiya va Xitoy davlatlaridan zamonaviy tikuv uskunalari va boshqa jihozlar keltirib o'rnatildi. Natijada bu yerda qalin matodan shim va harbiylar uchun mavsumiy maxsus kiyimlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Buning uchun korxonaning o'z hisobidan 85 milliard so'm mablag' sarflandi. 500 ga yaqin yangi ish o'rni yaratildi. Korxonaning ochilish marosimi katta tantanaga aylanib ketdi. Mehmonlar yangi korxonada yaratilgan sharoit va imkoniyatlar, mahsulotlar sifati, ishlab chiqarish jarayonlari bilan tanishdilar. Mana hozir biz jins matosidan buyurtmaga shim tikyapmiz va harbiylar uchun maxsus kiyim tikyapmiz. Sharoitlarimiz yaxshi, maxsus transportlarda uyga qatnovlarni qo'yishgan, uyda o'tirgan ayollar ishli bo'lganidan xursandmiz. Biz faoliyatimizni 2009-yil Xorov viloyatida Shofirkon tumanida boshlaganmiz. Fabrikamizda 260 kishiligiga mo'ljallangan fabrika ochganmiz. Undan keyin 2017-yilda 1000 o'rinlik fabrika Xorov viloyatida Vobkent tumanida fabrikani ochganmiz. Ishlab chiqaradigan mahsulotlar jinsi mahsulot va krossovka ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Keyingi loyihamiz shu bo'ldi. Birinchi bosqichda asosan jinsi ishlab chiqaramiz. Keyingi etapda krossovka va keyin materiallarni ishlab chiqarish planlashtirmoqchimiz. Biz shu ikkita loyihamiz amalga oshsa 1400 ish o'rni bo'ladi. Hozir mana shu korxonani o'zida 35 million dollar mahsulotlarni eksport qilishdi rejalashtirilgan. Ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarda 90-95% to'g'ridan-to'g'ri eksportga yo'naltiriladi. Bugungi kunda ushbu mahsulotlarimizga chet ellarda shartnomalarimiz tuzilib, aniq qilingan. Qolaversa, qolgan ikkinchi etapdagi loyihalarimizda ham mana shu keyingi yilning ikkinchi choragiga ishga tushirilishini rejalashtirilgan. Bundan tashqari mana shu viloyatimizda yirik va mega investitsion loyihalardan yana 10 dan ortig'i ishga tushirilishi kutilyapti. Bularda jami yaratiladigan ish o'rinlar 5,5 mingdan ortiq. Albatta, bunday yirik tadbirkorlik loyihalari va ishlab chiqarish jarayonlari Namangan viloyatida yil sayin rivojlanmoqda. Bu o'z navbatida yangi ish o'rinlari yaratish, aholi turmush sharoitini yaxshilashga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.